Donald Trump aytganki, hech bo'lmasam o'sha o'zbekchasiga aytganda ketmon ko'tarib o'tib ketasiz. Mening oilam Floridada, men esa Nyu-Yorkda. O'sha paytda Plazaga bemalol katta xolam uyiga kirib borgandek borgandim. Nyu-Yorkda bemalol mana shunday tarzda to'xtab, namoz vaqti kelgan paytda namoz o'qib olishim mumkin. Kevin $1000 pulni boshni yebsan-ku dedi. Peririvlar, pauzalar paytida aktyor bilan umuman gaplashmasdi, umuman suhbat qurmasdi, haliki do'stona munosabatda bo'lmagan. Nima uchun? Chunki u xohlagan Kevin haqiqatan uni undan qo'rqishini. Mana shunday otlarga rahmat deymiz va ularni azgincha mehmon qilamiz. 500 so'mlik o'zbek tangasini hozir qayerga tashlashimni ko'rasizlar. Kevin shunda o'sha ko'rsatib turgan barmoqqa e'tibor beradi va Plaza mehmonxonasiga qarab yo'l oladi. Okey, 9 yaşta bu seyem. 9 yaşta böyle ki, kandı yıkılıp bu sandıkı sıkkan iken. Family in Florida, but I am in New York. Bu gapni o'zbek tiliga tarjima qiladigan bo'lsak, mening oilam Floridada, men esa Nyu-Yorkda. Моя семья во Флориде, а я в Нью-Йорке. Bu gapni qayerda eshitganmiz? Albatta, barchamiz yangi yildan oldin sevib tomosha qiladigan Uyda yolg'iz kinosida. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Misratbek TV kanaliga va Nyu-Yorkka xush kelibsizlar. 1992 yılda ushbu kino ekranlarga chiqqanda unga $20 million sarf qilingan edi, lekin foyda $500 million tashkil etgan. Biz turgan joyda kinoning eng chiroyli joylaridan biri olingan. Bu yerda Kevin McAllister turgan va bu yerdan uni oyjonisi yugurib kelgan edi. Hurmat do'stlar, bugungi video orqali men sizlarga aynan mana shu kino Nyu-Yorkning qayerlarida olinganligi haqida maxsus bir reportaj tayyorlamoqchiman va ushbu video albatta sizlarga yoqadi deb umid qilaman. Chunki aynan bu kino ekranlarga chiqqandan keyin Nyu-Yorkning eng mashhur joylarini butun dunyo ko'rdi. To Empire State Buildingdan boshlab Radio City Music Hall va albatta Plaza mehmonxonasi. Ularning hammasini sizlarga ushbu video orqali ko'rsatib berishga harakat qilaman. Agarda videoni oxirigacha tomosha qilsanglar, nima uchun bu kino zapretga tushib qolishiga sal qolganligi va qolaversa, mashhur gazetalardan biri nima uchun bu kinoni qattiq tanqid qilganligini ushbu videoni oxirida bilib olamiz. Demak, videoni oxirigacha tomosha qilishni unutmaymiz va hozirdan bitta like bosib qo'yamiz. Demak, videoni tomosha qilishni boshlaymiz. $500 so'mlik o'zbek tangasini hozir qayerga tashlashimni ko'rasizlar. Esingizda bo'lsa, kinoda ikkita jinoyatchi Mark va Gari qorboboni sariqchaqalarini o'g'irlashgan. Va shundan keyin Nyu-Yorkda maxsus bir foyda bo'lganki, endi o'sha maxsus idish yopiq tarzda bo'ladi. Xuddi mana shunday tarzda va qulf bilan birgalikda. Aytgancha, mana shu tangani shu yerga tashlayman. O'zi bilib qolmasa kerak hozircha. Kevin McAllister LaGuardia aeroportidan to'g'ri Queensboro ko'prigi orqali shu yerga Nyu-Yorkning markaziga keladi va eng birinchi ko'rgan tarixiy obidasi siz ko'rib turgan 1932 yilda qurilgan Radio City Music Hall. Dunyoning barcha jahon kinolarining premyeralari bo'ladi. Bundan bir necha yil oldin bu yerda Igra prestolov degan serialning premyerasida shaxsan qatnashgan edim.
Ushbu kino, ya'ni uyda yolg'iz kinosi 92-yilda ekranlarga chiqqandan keyin turistlar butun dunyodan kelganda nafaqatgina Radio City Music Hall'ni ko'rib, ichkariga kirib, rasmga tushishni boshlashgan. Balkim aynan men turgan joyda turib, alohida rasmga tushardi. Nima uchun? Chunki aynan shu yerdan turib Kevin McAllister rasmga tushgan, uning fonda esa Radio City Music Hall bo'lgan. Demek videoni ko'rishni davom ettiramiz. Hurmatli do'stlar, biz hozirda Chicago'da O'Hara aeroportida. Bu joylar esingizga tushyaptimi? Aynan bu yerlarda o'z vaqtida Adin Doma kinosi olingan edi. Butun McAllisterlar oilasi mana shu yerdan biz turgan joydan boshlab to'g'riga qarab yugurishgan edi. To'g'riga qarab esingizda bo'lsa, ikkala kino ham aynan shu yerda olishgan. U paytda shunchalik ko'p massovka bo'lganki, butun aeroportni yopishgan va natijada bu yerda aynan shu kinoni fragmentlari olingan. Haligacha mana shu aeroportga kelgan odamlar aynan shu yerga kelib rasmga tushishga va bizga o'xshab videolar olishga harakat qilishadi. U paytdan bu yerda faqatgina shu bitta shu globusni qo'yishdi xolos. Qolgan hamma narsa haligacha shunda. Mana ko'rib turibsizlar, bayroqlar. O'zi bu dunyodagi eng katta aeroportlardan biri, agar esingizda bo'lsa. Endi agar o'sha kinoni eslab olsangiz, ha, to'g'rimi? O'sha yerda butun oila, Kevin McAllisterning oilasi bu yoqqa qarab yugurib ketadi. Kevin Noze esa, Macaulay Culkin esa bu yoqqa qarab yugurib ketadi, esingizda bo'lsa. Shu yerdan butun mana shu haligi kino olinayotgan paytda juda ko'p kulgili paytlar bo'lgan. O'sha joyda kimdir kameraga qarab qolgan, kimdir yana bir noto'g'ri harakatlar qilib qo'ygan. Natijada Adin Doma kinosida eng katta, eng massaviy ssenalardan biri bo'lgan. O'zi bu aeroport, O'Hara aeroporti 1943-yilda 2-chi jahon urushi paytida qurilgan edi va dunyoda eng katta aeroportlardan biri. Hozirda Amerika bo'yicha 2-chi o'rinda, chunki 1-chi o'rinda u Atlanta degan aeroport. Bu yerda 1 yilda 1 milliondan ortiq bo'lgan reyslar amalga oshiriladi. Bu yerda o'zida 153 ta davlatga qarab odamlar uchib ketsa bo'ladi. 210 ta yo'nalish bo'yicha. Mana shundoq. Mana biz yaqinlashdik. Mana shu yerdan o'sha Adin Doma kinosida butun oila chapga qarab yugurgan, esingizda bo'lsa, Adin Domadagi o'sha yigitchaning o'zi Kevin McAllister, Macaulay Culkin bu yoqqa qarab yugurib ketgan va natijada biz eng sevgan kinoyimiz Adin Doma kinosi paydo bo'lgan. Kaptarchi kampir bilan Kevin uchrashib qolganda u qo'rqib ketadi va Markaziy parkning shu yeridan yugurib keladi va esingizda bo'lsa, mana shu stolban yonida to'xtab qoladi va qayerga borishini shunaqa o'ylab qolganda ushbu haykalga ko'zi tushadi. Haykal esa bu Grand Arm Plaza'ni haykali. U esa shundoqini yo'lni ko'rsatib turibdi. Kevin shunda o'sha ko'rsatib turgan barmoqqa e'tibor beradi va Plaza mehmonxonasiga qarab yo'l oladi. Biz ham hozirni o'zida Plaza mehmonxonasiga qarab yo'l olamiz. Компания Dreamland Logistics приглашает к сотрудничеству owner-операторов. Наши комиссионные сборы составляют всего лишь 10% от гросс. В нашей команде работают диспетчеры с опытом работы более 4 лет, что очень хорошо повысит продуктивность и взаимопонимание между водителями. Мы не гарантируем золотые горы. Мы гарантируем качество и хороший гросс. Мы честно отправляем rate confirmation с брокера. Для соло-водителей – 10-14 тысяч долларов в неделю. Для тим-водителей – 14-20 тысяч долларов в неделю. Мы говорим на 4 языках – английском, русском, узбекском и таджикском. Нашими партнерами являются такие компании, как Amazon, JB Hunt, Coyote и UPS. Станьте частью нашей семьи. Наш номер телефона 440-991-1212. Dreamland Logistics. Доверьте свое время и безопасность.
Kevin McAllister butun Nyu-Yorkni aylanib bo'lgandan keyin shu yerga kelib Plaza mehmonxonasiga joylashadi. Uni kutib olgan xodim esa aynan bu rolni ijro etgan aktyorni aynan kulgan paytda nimagadir menga o'xshatishadi. Bu qanchalik rost yoki yolg'onligini iltimos kommentariyalarda yozib qoldirishlarini iltimos qilaman. Demak, Kevin ushbu mehmonxonaga joylashadi. Nima uchun aynan bu mehmonxonaga? Chunki o'sha paytda Plaza'ning xo'jayini Donald Trump edi. Bilasizlar, Amerika Qo'shma Shtatlarining 45-chi prezidenti. Trampni bitta sharti bo'lgan. U aytgan: "Hamma xarajat mani bo'ynimda." Ya'ni ushbu mehmonxonada sizlar bemalol kino olasizlar, men 1 tiyin pul olmayman, lekin bitta shartim bor. Men ham shu kinoda rol ijro etishim kerak. Lekin rejissyor Chris Columbus aytadiki: "Kechirasiz, Mr. Trump, siz uchun bu yerda rol yo'q, chunki umuman rolni o'zi yo'q. Hamma rollar band." Deganda, o'sha paytda rejissyor Chris Columbus bizni o'zbek shoir rejissyorlar bilan tanishmasakanda, hali konfetka rol degan narsa xayoliga kelmabdi. Shuning uchun Donald Trump aytganki, hech bo'lmasam o'sha o'zbekchasiga aytganda ketmon ko'tarib o'tib ketasiz. Mening ketmongami? Ha, qo'ysangchi. Sizdan nima ketdi? Ya'ni Kevin shundoqqina mehmonxonaga kirganda aynan Trumpni tasodifan uchratib qoladi va o'sha yerda kechirasiz, reception qayerda deb so'raydi. O'sha rolga ham, demak, Trump rozi bo'lgan edi. Простите, где тут холл? По коридору и налево. Спасибо. Qolaversa, ushbu mehmonxonada bilasizlar, Kevin chiqqan paytda mana shu yerda uni limuzin kutib turgandi. Faqat bu yerda bitta xatolik bo'lgan. Ya'ni ushbu limuzinda u o'yinchoqlar magaziniga boradi. Aslida bunday o'yinchoqlar magazini yo'q. Unday magazin o'zi shu Plaza'ni to'g'risida bo'lish kerak edi. Schwarz degan magazin. Lekin o'yinchoqlar magazini, lekin uni tashqi tomonini umuman boshqa joyda, Chicago'da, Illinois shtatida olishgan edi. Chunki ushbu kinoni ikki qismdan iborat qilishgan va yarimini shu yerda Nyu-Yorkda, qolgan yarimini Chicago'da olishgan. Qolaversa, Plaza mehmonxonasidagi basseyn esilida hali shundoqqina sakradi-yu Kevin. U basseyn yo'q bu yerda. Umuman Plaza'da ushbu mehmonxona 1907-yilda qurilgan paytda basseyn degan narsani o'zi bo'lmagan, haligacha basseyn yo'q. Va o'sha sahnani rejissyor Chris Columbus Chicago'dagi Four Seasons otelida olgan edi. Demak, kinoni syomka jarayonida Kevin shunaqini sirpanib ketadi-yu polda. U sirpanishi mumkin emas edi, chunki u yerda juda chiroyli va boy gilamlar bor edi. Shunda Donald Trump aytadiki, hamma gilamlar olinsin va Kevin bemalol o'sha sahnasini o'ynab bersin. Gilamlarni olishganda pol shunaqa chiroyli marmardan qilinganligini hamma ko'rib hayron qolgan va shundan keyin Trump aytgan: "Gilamlarni qaytib qo'ymanglar" va shu kungacha Plaza mehmonxonasida gilamlar yo'q. Donald Trump va Kevin McAllister Plaza mehmonxonasida uchrashib qolgan joylari haqida men alohida 5 yil oldin video olgandim. O'sha paytda Plaza'ga bemalol katta xolam uyiga kirib borgandek borgandim. Lekin hozirda afsuski buni imkoniyati yo'q. Shuning uchun 5 yil oldin olingan videoni bir parchasini men sizlarga hozirning o'zida taqdim etaman. Men esa markaziy parkka qarab boraman, chunki aynan o'sha yerda Kevinni sarguzashtlari davom etadi. Mana endi shu yerda Kevin McAllister kirib kelgan va shu hashamatli lyustrani ko'rgan. U to'g'ri bu yoqqa qarab kiradi. Kevin McAllister shu yerga kirib kelgan paytda mana shu yerda Donald Trumpni uchratib qoladi. Mana shu yerda Donald Trumpni uchrab qoladi va undan reception qayerda deb so'raydi. Plaza mehmonxonasini nomerlariga kiramiz. Efilda bo'lsa, xuddi shunday tablichkalar bo'lgan kinoda ham. Endi albatta Kevin McAllister qolgan nomer bu bir super eksklyuziv nomer edi. Bu sal oddiyroq, lekin buni ham eksklyuzivligi yetarlicha. Rahmat, mana shunday nomer, standartni. Kevin McAllisterni xonasiga o'xshagan prem super puper masal, lekin yaxshi. Esilda bo'lsa, mana bunaqa vannasida hali klounni o'ynatgan edi. Esilda bo'lsa, Kevin jinoyatchilardan qochib, Plaza'ni eng asosiy eshigidan qarab kirib ketadi. Mana shu eshikdan.
lekin chiqishda orqa eshikdan chiqadi. Albatta, u eshikni ham olmoqchi edik, lekin olmaymiz, chunki ushbu mehmonxonani bir qismi turar joyga aylangan va u joyni syomka qilish mumkin emas. Mana shunday gaplar. Aynan shunday ot arava kinoda Kevinning hayotini saqlab qolgan edi. Esingizda bo'lsa, jinoyatchilardan Marf va Garidan qochayotgan paytda shunday arava fontanni oldida o'tib ketgan paytda orqa tomonda sandiqcha bor. O'sha sandiqning ichiga shundoqqina kirib bekin bo'lgan edi Kevin McAllister. Biz hozirda sizlar bilan birgalikda ushbu fontanni oldiga boramiz va kaptarchi ayolni uyini ko'ramiz va Kevin bilan shu ayol qayerda tanishgan bo'lsa, o'sha joylarni ham shu yerda markaziy parkda birgalikda tomosha qilamiz va ushbu juda chiroyli umma esdan chiqarib bo'lmaydigan va kulgiga boy kinoni qayerlarda olinganligini shaxsan o'zimizning ko'zlarimiz bilan shu yerda markaziy parkda Nyu-Yorkda tomosha qilamiz. Kaptarchi ayolning uyi aynan shu yerda joylashgan. Tepalikda mana shu toshning ustida uy turibdi. Вы простите меня, что я так орал. Вы хотели помочь, да? Va kinoning g'oyasi bo'yicha bu ayol shu uyda istiqomat qilgan edi. Aytgancha, bu ayolni rolini, obrazini yaratgan aktrisa o'tgan yili bir intervyu bergan paytda haqiqatan ham o'zi yolg'iz hayotda qolib ketganligi haqida intervyu bergandi. Yoshlari o'tib qolgan va menimcha oilada qanaqadir bir muammosi bo'lgan, u yolg'iz qolib ketgan va shu mavzuda u intervyu bergan edi. Demak, hozirda biz ushbu ot aravada o'tirgan holda esilda bo'lsa katok bo'lgan, muzli katok, u yerda jinoyatchilar Gari va Marf uchrashgan va Duncanning o'yinchoqlar magazinini u yerga borib katta o'g'irlik sodir etish haqida rejani o'sha yerda tuzishgan. Konditerskiy grabit malaletki, Marf. Я не это имел в виду. Сундучок Дункана. Genialligi. Ushbu ot aravada o'tirib, biz shu katokni birgalikda ko'ramiz. Ikkita jinoyatchi albatta esingizda bor. Bo'yi balanti bu Marf, bo'yi kichigi esa Gari. Gari obrazini shunday bir zo'r aktyor zo'r qilib ijro etgan. U aktyorning ismi Jo Pesci. Jo Pesci o'sha paytda 1992-yilda Uyda yolg'iz kinosidan oldin Martin Scorsese'ni bir mashhur gangster kinosida rol ijro etgan edi va o'sha paytda kinoda u juda ham ko'p marotaba so'kingan va yomon so'zlarni ishlatishga majbur bo'lgan, chunki uni roli shunaqa edi, gangster roli edi va u hech obrazdan chiqa olmagan va bilasizlarki, Uyda yolg'iz kinosi bu oilaviy kino, bu yerda so'kinib bo'lmaydi. Lekin bexos uni og'zidan shunaqa bir xunuk va yomon so'zlar chiqib ketardi. Ayniqsa ingliz tilida eng xunuk so'z bor, birinchi harfi F, oxirgisi K. O'sha so'zni juda ko'p marotaba bexos ishlatib qo'ygan va rejissyor unga qarab aytgan: "Bu yerda yosh bola bor, mumkin emas. Nima qilay, shunaqa so'z chiqib ketayotgan bo'lsa?" deganda rejissyor unga aytadi: "Sen bu so'z o'rniga fridge so'zini ishlatgan. Ya'ni F bilan oxirgisi K emas, balkim fridge, ya'ni xolodilnik, muzlatgich, sovutgich. Aynan shu so'zni ishlatsang, balkim osonroq bo'ladi." Va shunda bo'lgan haqiqatdan ham kino davomida u o'sha, demak, faqat fridge deb o'tgan. Endi bu rus tarjimada qanchalik ko'ringan, ko'rinmaganligi bu noma'lum albatta. Jo Pesci aktyor shunchalik obrazga chuqur kirganki va bosh qahramon Kevin McAllister uni undan qo'rqishini juda ham xohlagan. Shuning uchun u kino olinayotgan paytda perevlar, pauzalar paytida aktyor bilan umuman gaplashmasdi, umuman suhbat qurmasdi, haligi do'stona munosabatda bo'lmagan. Nima uchun? Chunki u xohlagan Kevin haqiqatan undan qo'rqishini. Va
sal aşırı vargen, cevap yaşı çünkü isildi bize başka kahraman Macaulay Culkin yani Kevin McAllister'ın şuna kadar mıkkıyla koyuşken de cinayetçi Gary onu koluna alıp bana şu barmağlarını çiçliyemen. Şuna kadar çiçliyemen payıda real çiçliyemen ve demek aktör Macaulay Culkin'ın barmağı cüda katı ağır genekken. O şey payıda latiyen barmağı. Hatta ki şunçali aktör cevap yaşı öz obrazıge kirketken idi. Bu narsani professionalizm deydi albatta, lekin albatta aktyor ehtiyot bo'lish kerak, ayniqsa yosh bolalar bilan bunaqa rollarda. Aytgancha, McAllisterlarning uyi bilasizlarki Chicago'da, Chicago shahri, Illinois shtatida joylashgan Vinetka degan joyda. U uy haqida sizlarga alohida 2 marotaba video qilgandim va bu yili o'sha uy birinchi marotaba shuncha yil davomida mana kino olinganiga mana 30 yil bo'ladimi yaqinda. Hiç kaçan bu uyunu ijaraga bermagan hiç kimga. Lekin bu yilda yangi yildan oldin ushbu uyni maxsus ijaraga berishdi. Bu ham bir biznes turlardan biri. Bu uy haqida, McAllisterlarning uyi haqida, ular bilasizlar Vinetka degan rayonda joylashgan. Vinetka juda bir boy uylar u yerda. Viktorian stilida, kechirasizlar, Grigorian stilida qurilgan uy edi va bu uy haqida sizlarga men maxsus bir video qilgandim. Ushbu videodan bir parçanı hazırda birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Va Illinois shtatida joylashgan butun dünyada eng mashhur kinokomediyalardan biri Один дома kinosi olingan McAllisterlar xonadoniga xush kelibsizlar. Va o'sha paytda butun syomka syomchi guruhi kulgan, lekin rejissyor Kris Kolumbus kulmagan, u xudodan so'rib turgan, shu kaskadyorlar sog'omon ushbu tryuklarni bajarib olsa va tezroq kino syomka jarayonini tugatsak deb. Kevin McAllisterni, ya'ni Macaulay Culkin o'sha bosh rolda o'ynagan aktyori shunaqa bir improvizatsiyasi bo'lgan. Ko'pchilik bu improvizatsiya deb o'ylamaydi. Haligi xomomxonada soqol olayotgan paytda mana shunday qilib yuzini a dedi-ku, o'sha joy improvizatsiya bo'lgan. Kevinni o'zi shu, demak, sahnani o'zi o'ylab topgan o'sha turgan joyida. Va keyinchalik Kris Kolumbus aytgan, "O, zo'r qoya." Va ko'pchilik o'sha plakatlarda, keyinchalik o'sha kinoning plakatlarida mana shu, demak, rasmni qo'yishgan edi. Xudo xolisa, siz ham Nyu-York shahriga kelgan paytingizda va uyda yolg'iz kinosini olingan joylarini o'zingizni ko'zingiz bilan ko'rmoqchi bo'lgan paytingizda albatta shunday aravani olasiz degan umiddaman va buni narxi unchalik qimmat emas. Eng minimal to'lov 20 daqiqaga $57 va hech bo'lmasam $3-4 choy pulini berib qo'yishingiz kerak. Amerika Qo'shma Shtatlarida choy puli bu juda bir alohida madaniyat. Har qanday xizmatdan keyin agar mana shu xizmat sizlarga yoqqan bo'lsa, choy pulini berib qo'yish kerak. Demak, $57 to'layotgan paytda choy pulini berish esdan chiqmasin. Nyu-Yorkda bemalol mana shunday tarzda to'xtab, namoz vaqti kelgan paytda namoz o'qib olish mumkin va bundan hech qanaqa bo'lmi bo'lmaydi, hech qaysi politsiya xodimi yoki odamlar qiyshiq qarab yoki qanaqadir bir yomon gap gapirishmaydi. Chunki Nyu-Yorkda juda ham ko'p musulmonlar bor va ko'plab dinlarning vakillari bor. Bu yerda har bir dinga alohida e'tibor va hurmat va shu narsani ular bilishadiki, hech qaysi din hech qachon reklamaga muhtoj emas. Shuning uchun bu yerda dindor insonlarga hurmat Alloh. Sakkizida, lekin ikkinchi qismida nimagadir 10 yosh bo'lib qolgan, bu rejissyorda juda katta xatosi bo'lgan. Chunki u yerda Kevin aytadi hamisha, oradan 1 yil o'tdi. 1 yil o'tgan bo'lsa, axir u 9 kirgan bo'lishi kerak edi. Okay, 9 yoshda bo'lsa ham, 9 yoshli bolaki qanday qilib bu sandiqqa siqqan ekan? Bu yoki rejissyorda yangi xatosi yoki Kevinni shuna qilib eplab ushbu sandiqqa kirib ketganligidan bizga dalolat beradi. Mana shunday gaplar. Kinoda Kevinning hayotini albatta
Xudo saqlab qolgan, lekin mana shunda ot sababchi bo'lgan, ya'ni uni arabasini orqasida joylashgan sandiq. Shuning uchun mana shunday otlarga rahmat deymiz va ularni azgincha behpo qilamiz. Arzimaydi. Mana shu oddiy toshdan qilingan ko'prik Markaziy parkda juda ham mashhur. Chunki aynan mana shu yerda Uyda yolg'iz kinosini ba'zi bir epizodlari olingan. Xususan Kaptarchi kampir bilan tanishuv sahnasi aynan shu yerda bo'lgan va kinoning eng oxirida juda bir zo'r suhbat bo'ladi, bir samimiy suhbat bo'ladi Kevin McAllisterning o'rtasida va Kaptarchi kampirning o'rtasida. Ular bir-birini shundoqqina quchoqlashgan paytda u yerda joylashgan Plaza mehmonxonasidan Kevinning dadasining qo'liga chek tushadi. 1000 dollarlik. Ya'ni bilasizlar, har qanday mayda-chuydiga ishlatgan edi mana shu pulni Kevin. Kevin dadasi mana shu mehmonxonadan, Plazadan oynasidan unga nima deb bu kiradi? Kevin, 1000 dollar pulni boshlayapsan-ku dedi. Shuning uchun ham aynan biz turgan joy turistlar uchun va qolaversa kinematograf uchun nihoyatda qadrli. O'tgan asrning 70-yillarida biz turgan Times Square fohishalik, jinoyatchilik va qolaversa narkotrafikning markazlaridan biri edi. Lekin hozirgi kunda bu joy turistlarning eng sevimli joyi va qolaversa ko'plab kinolarda aynan shu joyni siz ko'rishingiz mumkin. Uyda yolg'iz kinosida ham Times Square'ni ko'rishingiz mumkin. Aytgancha sizlarga savolim bor, qadrli do'stlar. Ushbu video orqali men sizlarga bugun ko'plab Nyu-Yorkning qiziqarli joylarini ko'rsatib berishga harakat qildim. Sizga qaysi joy ko'proq yoqdi? Iltimos, izohlarda sizning javobingizni men kutib qolaman. Ushbu izohga qarab men aynan o'sha joy haqida alohida va eksklyuziv tarzda videoni sizlarga olib berishga harakat qilaman. Kevinning oyisi uni rasmini mana shunday magazinlarning tagida yugurib yurib atrofdagilarga ko'rsatadi va uni qidirib topishga harakat qiladi. Bu epizod ssenariyda bo'lmagan, aynan aktrisaning iltimosiga ko'ra bu epizod kiritilgan. Chunki aktrisa shunday degan: kinoda ona o'zini bolasini qidirib topishga harakat qilmayapti. Shuning uchun ham bizga alohida shunaqa epizod kerak deb shu epizod qo'shgan. Esingizda bo'lsa, aktrisa yugurib yurganda va politsiya xodimini uchratib undan iltimos qiladi. O'g'lim top bering deganda, siz politsiyaga murojaat qildingizmi? Ha, murojaat qildim dedi. Lekin u hozircha foydasi bo'lmayapti. Hujjat bo'lmaydi dedi politsiya xodimi. Albatta top berishadi. Deganda Kevin Oyse aytadiki, sizning ham farzandingiz bormi? Ha dedi. Agarda u yo'qolib qolganda, siz nima qilgan bo'lardingiz? Politsiya xodimi qarab, sizni qilganingizni menimcha siz qilayotgan ishingizni men qilgan bo'lardim dedi. Unda dedi politsiyachi, yaxshilab o'ylab ko'ring. Agarda siz Kevinni o'rniga bo'lganingizda, siz Nyu-Yorkda qayerga borgan bo'lardingiz? Shunda Kevinning oyisi dediki, men juda qo'rqoqman, birorta ariqqa yotib olgan bo'lardim o'zimni o'lganga solib. Lekin Kevin emas, chunki Kevin juda ham jasoratli yigit. Menimcha dedi Kevin, juda ham archalarni yaxshi ko'radi. Ya'ni Yangi yil bayramini yaxshi ko'radi. Shuning uchun ham Nyu-Yorkdagi eng mashhur archiga borgandir dedi. Shunda politsiyachi aytadiki, mashinaga o'tiring va men sizni hozirda Rockefeller markaziga, Nyu-Yorkning eng mashhur va eng katta archasiga olib boraman dedi. В Rockefeller'ovskom tsentre. Ладно, поехали. Aytgancha biz ham hozirda Rockefeller markaziga qarab boramiz va o'sha archani oldiga Kevin o'z oyisi bilan uchrashib qolgan joyga birgalikda boramiz. Ketdik. Bu esa Nyu-Yorkdagi men eng yaxshi ko'rgan yangi yil installyatsiyalaridan biri.
bizi Nyu-Yorkda har yili yangi yillarning mana shunday installyatsiyalarini ko'rishingiz mumkin. Aynan uyda yolg'iz kinosida ham bunday installyatsiyalarning ko'pini ko'rgansizlar. Shuning uchun ham har safar bu kinoni ko'rgan paytimizda yangi yil atmosferasini mana shunday shoular ham berib turadi. Va'da berganimdek, videoni oxirida ushbu archani sizlarga ko'rsatib berishim kerak edi, chunki kinoda Kevin aynan shu yerda turgan va archa bilan suhbat qurgan. Shunda uni oyisi orqa tomondan kelib qoladi va ular shu yerda ko'rishib, bir-biridan uzr so'rashadi. Kevin. Mama, прости меня. И ты меня тоже. Rishor Chris Columbus aynan kechqurun bu archani olmoqchi bo'lgan, chunki archani butun go'zalligini va kechqurun shunday chiroyli tarzda yonishini bizlarga ko'rsatib berish maqsadida. Aytgancha, videoning oxirida sizlarga aytgandim, nima uchun ushbu kino zapretga tushib qolishiga sal qolgan deb. Chunki bu kinoning tanqidchilari juda ham ko'p edi. Xususan, Chicago Sun Times gazetasini muxbirlari juda qattiq tarzda bu kinoni tanqid qilishgan, chunki kinoda ishlatilgan zo'ravonlik multfilmda ko'rsatilsa kulgili bo'lardi. Lekin kinoda bu kulgili emas va har safar odamlarni suyaklari qirsillayotgan paytda, demak, bu ba'zida boshqa odamlarga, demak, bemalol kimdir suyagini ushlab qirsatib ketsa bo'lar ekan deb, bemalol kimdir ursam bo'lar ekan deb degan ma'noni berishi mumkin edi. Shuning uchun Chicago Sun Times gazetasining muxbiri vrachdan, shifokor travmatologdan intervyu oladi va unga savol beradi. Agarda real hayotda mana shunday vaziyat bo'lganda va mana shu ikkita jinoyatchi shunaqa vaziyatga tushib qolishganda, unda nima bo'lardi ularni sog'lig'i bilan tibbiyot nuqtai nazaridan? Vrach shunday javob bergan bo'lardi. Agarda eng yaxshi holatida ular hech qachon boshqa oyoqqa tura olmagan bo'lardi va yura olmagan bo'lardi. Lekin eng yomon holatidachi deb muxbir savol berganda, bu aktyorlarni boshqa hech qachon hech qayerda uchratmagan bo'lardi. Mana shu gaplar. Lekin shunaqa tanqidlarga qaramasdan ushbu kino ekranlarga chiqdi va haligacha barchamizni har yili yangi yilni boshida bizni xursand qilib kelmoqda. Yangi yildan oldin bu kinoni ko'ramiz, yangi yildan keyin va xudo xolasa keyinchalik ham albatta ko'ramiz degan umiddaman. Hurmatli do'stlar, agarda mana shu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rib ketsin, faqat dislike bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Mr. Otabek Times, u yerda ijodimning ilk namunalarini ko'rishingiz mumkin va Mr. Otabek Interview, u yerda eng eksklyuziv suhbatlarni senzurasiz tomosha qilishingiz mumkin va bizning asosiy Mr. Otabek TV kanali. Bu kanalga obuna bo'lish hozircha bepul. Buni qanday tarzda qilsa bo'ladi? Ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqini bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima yamdirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Nyu-Yorkda, Rockefeller markazida ko'rishganda, ko'rishguncha.